bir savdogar uzoq safarga chiqdi piyoda uzoq yo'l yurib jazirama sahroga yetib keldi savdogar bir necha kun yo'l yursa ham sahroning oxiri ko'rinmasdi zaxiradagi suvi ham tugab uni chanqoq holdan toydirdi u yana bir kun yo'l yurdi lekin yaqin atrofda qum tepaliklardan boshqa hech narsa ko'rinmasdi savdogar ko'zi tinib hushsiz yiqildi va o'limini kuta boshladi kunim bitdi shu sahroda o'lish peshonamga yozilgan ekan ollohim o'zing yordam ber deb pichirladi u shu payt qayerdandir qop qora zaharli ilon paydo bo'ldi ilon vishillab savdogarga yaqinlasha boshladi ana endi tirik qolmayman ollohim men sendan yordam so'rasam zaharli ilonni yuborasanmi nima gunohim uchun savdogar shunday deb hayqirdi hayqirdida de, bor kuchini to'plab o'rnidan turdi to'g'ri kelgan tomonga qarab qocha boshladi ilon ham uni quvishdan to'xtamadi savdogar ilondan qochib uchinchi tepalikdan oshib o'tdi va yam yashil vohaga ko'zi tushdi cho'lning o'rtasida buloq suvi shildirab oqayotgandi u shoshib buloqni oldiga bordi suv ichishdan oldin ortiga o'girilib qaradi va hayron qoldi qora ilon ko'zdan g'oyib bo'lgandi savdogar allohga hamd aytib buloq suvidan to'yib ichdi idishlarni suvga to'ldirib manziliga eson omon yetib oldi